Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men Iftixor Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatında bo'lsin. Xalqaro tekshiruvchi muxbirlar birlashmasi mush oyning 23-kuni Xitoyning chegara halqagan bostirishiga munosabatlik bir cho'ng xabar e'lon qilgan bo'lib, bu xabarda Xitoyning chegara halqagan bostirishda o'qituvchilarni va chet ellardagi muhojirat xalqini qanday kontrol qildiganligi, bostirdiganligi va singib kirish usullari atrofli yoritib berilgan. Bu xabarda bildirilishicha, Germaniya tarafidan josuslik gumoni bilan tekshirilayotgan Xitoy Go va uning faoliyatlarini cho'rdab turib elib borgan bu tekshirishda yozilishicha, Go Germaniya va Yevropa parlamentidagi ba'zi siyosatchilar bilan qo'yiq bordi keldi qilgandan boshqa yana chet ellardagi Tibet surgun hukumat a'zolari va o'qituvchilar orasida muayyan aktiv faoliyat elib borganligi, hatto uning Tibet surgun hukumatining markaziy dharamsalog'ini ziyoratga borganligi. Bu jarayonda Tibet surgun hukumat a'zolari va Dalay Lamaning atrofidagi kishilar bilan aloqa o'rnatishga tirishganligi o'ttirib qo'yilgan. Xalqaro tekshirish muxbirlari birlashmasining bu xabarida yozilishicha, Go chet ellarda faoliyat qilayotgan Xitoy o'qituvchilari va Tibet faoliyatchilarining faoliyatini qo'llash va demokratiyani ilgari surish nomi ostida bexatarlik sababidan o'z ismlarini yoshirgan va taxallus yoki boshqa ism qo'llangan faoliyatchilarni o'z ismini oshkorlashga qistab, buni yordam berishning sharti qilgan. Ayni vaqtda Go dharamsalo safaridan bir necha oydan keyin Germaniya taratqullari uning o'ngchil Germaniya siyosiyoni Maximilian Krach bilan birga Xitoyga borganligi va shu safardan keyin Bryusseldagi Yevropa parlamentida Maximilian Krachning yordamchisiga aylanganligini xabar qilgan edi. Mazkur xabarda navbatda davomlashayotgan deloda Germaniya Federatsiya taftish mahkamasi Go'ning Yevropa parlamentining maxfiy hujjatlarini o'z ichiga olgan 500 dan ortiq hujjatni Xitoy axborot organlariga oshkorlaganligini hamda uning 2023 va 2024 yillari siyosiy arboblar va o'qituvchilarga oid uchurlarni to'plaganligini o'ttirib qo'ygan va Belgiya doiralari bu ishni tekshirayotganligini yozgan bo'lib, Go g'arb doiralari tarafidan Xitoyning josuslik organlarida ishlash va dunyoning har qaysi joylaridagi Xitoy qarshi guruhlarga singib kirish bilan ayblangan bir turkum Xitoy fuqarolarining biri ekan. Mutaxassislarning aytishicha, siyosiy faoliyatchilarga aylangan Go'ga o'xshash kishilarni ishlatish Xitoy hukumatining chegara halqagan bostirishdagi davomli qo'llanadigan bir vositasi ekan. Bu haqda Xalqaro tekshiruvchi muxbirlar birlashmasidan Martin Liao mundaq deydi: Biz bir qism kishilarning haqiqatan gumonliq ekanligini bilamiz, ammo biz faqat normal kishilarmiz va soqchi yoki bexatarlik xodimlar emas. Bu haqda Amerika, Yangi Zelandiya, Shvetsiya, Turkiya va Avstraliya qatorliq nurg'un hukumatlar yaqinqi yillarda Xitoyning o'qituvchilarini nishon qilgan maxfiy harakatlarga qatnashganlik uchun necha 10 gumondorni tekshirdi. Oldin hafta Kanadada o'tkazilgan G7 yig'inida rahbarlar birlashma bayonot e'lon qilib, davlat halqagan bostirishni chet elning tajovuzchilik harakati deb ayblagan va ularning egilik huquqiga daxl taruz qilganlik deb qaratmalqi bo'lgan muhojirat xalqini qo'g'dash va chegara halqagan bostirishga qarshi turish uchun o'zaro hamkorlikni kuchaytirishga va'da berib, birlashma bayonot e'lon qilgan edi. Angliyaning Londonda ochilmoqchi bo'lgan Xitoyning mega elchixonasi atrofdagi kishilarning va har qaysi davlatlarning noroziligini qo'zg'amoqda. Yakshanba vaqt gazetining xabariga qaraganda, mega elchixona shaharning pul muomala rayonlari va shundaqla yaqin atrofdagi 3 muhim sonliq ma'lumot markazi o'rtasidagi sezgir o'ringa ichilganligi sababli bexatarlik andishasi atrofdagi kishilarning va har qaysi davlatlarning noroziligini qo'zg'agan. Atrofidagi aholilar va ishchilar huquqini tashabbus qiluvchilar buni bu elchixona qurilishi bilan qarishliq harakati boshdan oxir David bilan Goliat urushi. Biz hargiz voz kechmaymiz degan. Bu haqda Oqsaroy va Gollandiya hukumati Angliya hukumatini Xitoy elchixonasining pul muomala markazlariga yiqilishiga yo'l qo'ymaslikka ogohlantirgan. Amerika prezidenti Trump xususiy holda Angliya bosh ministri Keir Starmerni darajadan tashqari elchixona planini to'sishga da'vat qilgan. Standart to'rida e'lon qilingan xabarda ishki ahvoldan xabardor zotlarning aytishicha, agar elchixona ochilsa, Amerika Angliya bilan axborotdan tang bahramon bo'lishdan ehtiyot qiladi deb yozgan. Angliya Konservativlar partiyasining rahbari Kemi Badenoch hukumatni ogohlantirib, hukumat Xitoyning bu elchixona talabini to'sishi kerak. Bosh minister o'zi raqib deb tasvirlagan M15 ning boshlig'i Angliyaga qarshi epos ko'limida josuslik qilayotganligini aytdi degan.
Angliya Markaziy bankisining tahdid gruppasimi Xitoyning bu elchixonasining bexatarlik xavfi to'g'risida ogohlantirgan. Ammo hozirgacha bu fikrlar Beijing tarafidan Xitoyga tuhmat chaplash deb rad qilingan. Mazkur xabarda Xitoyning Angliyadagi ta'siriga bo'lgan andishlar kunsiri kuchayotdi. Xitoyning qonunsiz soqchi mulozimat punktlari Croydon, Hendon, Glasgow va Belfastda faoliyat ilib borganligi va o'qituvchilarni nazorat qilish va qo'rqitish va chegara halqib bostirish ilib borgan degan o'ttirib qo'ygan. Yevropa Ittifoqi Xitoyning axlat mahsulotlarini cheklash qarori olgan. Xitoyning Temo va Shein qatorliq shirkatlarining axlat tovarlarini cheklash haqidagi munozirlar Yevropa Ittifoqida 2 yildan buyon davomlashib kelayotgan bo'lib, yaqinda seyrak to'pi haqidagi qaror bilan parallel holda Yevropa Ittifoqi bu haqda yangi qaror olgan. Statistikalarga qaraganda 2024-yili Yevropa Ittifoqiga kirgan Xitoyning arzon tovarlarining soni 1.200.000 xaltaga yetgan. Buning ichida ko'p sonliqni bexatarlik o'lchamlariga toshmaydigan, sifati Yevropa tovarlarining sifat o'lchamiga to'g'ri kelmaydigan, bolalar uchun ziyonliq hamda insonlar uchun xatarlik axlat tovarlar tashkil qilgan bo'lib, Xitoyning axlat mahsulotlari Yevropa Ittifoqining parcha setish tijoratlariga og'ir ziyon yetkazib qolmay, xalqning noroziligini qo'zg'amoqda ekan. Yevropa Ittifoqi bu qatim olgan qarorda Yevropa Ittifoqining 150 yevrodan tuvan mollarga boj olmaslik qonunini amaldan qoldirib, Xitoy bilan bo'lgan savdoda odil raqobatni amalga oshirish uchun keskin pozitsiya tutdi ekan. Bu haqda Yevropadagi axborotlar bu Xitoyning Yevropaga qaratgan yumshoq islohga qarshi e'lingan dodil bir qadam deb baho bergan. Xitoy hech qachon Tayvanga ega bo'lib boqmagan. Tayvan prezidenti Lai Ching-do 22-iyun qilgan so'zida Xitoy hech qachon Tayvanga ega bo'lib boqmagan degan. Bu Sharq Turkiston azaldan Xitoyning bir qismi degan sapsatidek, Tayvan azaldan Xitoyning bir qismi deb kelayotgan Xitoyning Tayvanga bo'lgan tahdidi hassilab kuchayotgan bir mezgilda qilingan bo'lib, Xitoyning Tayvanning mustaqilligi urush demakdir degan so'ziga tubdan qarshi bo'lib, dunyo jamoatining diqqatini qo'zg'agan. Hürmetli görürmenler, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keyingi qitimliq sonimizgacha ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.